Boshini gangratib yubordim, do'stlar. Boshini gangratib yubordim, gangratib yuboraman-da. Men seni низкий pulim дохуя bo'lsa, amachga boraman hamma yoqda. Do'stlar, mana shuni agar bitta pachka qilib olsam, вообще zo'r bo'lar edi. Haligi kuni ham 2 kun подряд, 3 kun подряд o'yinlar zo'r bo'ldi. Ikkita pachka qarzini uzib yubordim. Agar mana shuni ham eplab, agar bitta pachka qilib berib yuboradigan bo'lsam, вообще, блядь, hammani chiqarib yuborgan bo'laman. Mana shu bir oyda ichida уже to'rtinchi pachkani почти uzayotgan bo'laman. Eplab seplab shuni ham bitta pachka qilib olsam. Oz qolyapti, xudo xohlasa, qarzlar, do'stlar, oz qolyapti. Lekin plan shu 3 oy, 4 oyda ichida uzib yuborish edi aslida. Bitta ikkita yaxshi omad kelib qolib, kechagi kuni yaqinda bitta grant ushlab oldim 80 millionlik. Keyin orqasidan yana bitta 70 million o'xshab qoldi сразу. Shunaqa bo'lib, omad kelib qolib, yaxshi o'xshab ketyapti. O'xshaversin har doim. Просто endi haligi rejimda o'ynayotganimga katta risk qilmayapman. Shuning uchun yaxshi bo'lyapti. Давай, 10 xlaringdan ko'raylik, to'taq. Ko'kchi ko'k. Oqlar ham ketdi. Go'zal. Go'zal. Давай, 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 100 million qilib berib ketaman sendan ham. 100 million qilib berib ketaman sendan ham. Давай, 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 to'taq, millat yana ham tushib ketyapti pastga. Qizillar ham ketdi. Go'zal. Давай, bitta erkaklik qil shu joyiga. Bitta erkaklik qil endi shu joyga ketay. Cho'tam bunday qilaman shekilli. Bitta 10x. Bitta 10x to'taq. Давай endi bitta 10x ingdan ko'raylik. Yaxshi. Давай endi bitta 10x ko'raylik. Sariqchi. Ketman sariq. Давай to'taq. Давай kristal, senga ishonaman, yorasan bilaman to'taq. Shotni aylantiryapsan, tinmasdan yorasan lekin давай to'taq. Bitta Voy, jalab. Так, keyin do'stlar, erta indin bo'ladigan Liga Chempionlarga ham bitta kupon tayyorlab qo'yganman. 5 koeffitsient, 5 million so'm tikib qo'yganman. Lekin o'sha 5 millionni yana qayta-qayta tikmoqchi emas, normalroq summa tikmoqchiman, kattaroq. Mana o'xshab qo'yganda 5 million, 4 million qilib tikib o'yinlar boshlanadigan paytgacha normalni tikib qo'ysam kerak. Kuponni hozir ko'rsataman o'yindan keyin nimalarga tikilganini. Lekin o'sha narsalar o'tishiga aqlim yetyapti. Shuning uchun kattaroq risk qilib o'sha kuponga ham. O'tgan hafta ham bitta kuponga 10 million risk qilgandim, bitta qolib ketib qoldi. Tak, давай bitta 10x to'taq. Buyingdan amigaski. To'taq, oy, go'zal. Yana bilan. Nimani qo'shasan endi orqasidan? Bitta 10x mana shu joyiga. Onangniski 10x. Onangniski seni. O, go'zal. Давай 10x mana shu joyiga. Amirni chiqarib yuboramiz, bitta pachka bo'ladi, ketamiz. Давай to'taq, bitta 10x. Давай to'taq. Yashillarni chachib yubordim. Qocha buyuginaynan eski. Давай, to'toq. Bitta erkaklik qilchi. Uy, ana saroda ayirib yuborganmi? Вообще go'zal. Qizilchi. Давай, to'taq. Mana shu joyga bitta mujiklik qilib 10x ber, bitta mujiklik qilib 10x ber. Kirganimdan beri bir marta ham berganing yo'q. Давай, to'taq. Давай, ketaman keyin. Давай, endi bitta qoldi. Bitta urinish qoldi. Bitta tasha ketaman. Mujiksan u, давай, to'taq. Qo'y, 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 pastga olib tushma. Bitta erkaklik qilchi. Давай, endi kristal ko'tli qilma oxirida. Vo ketdi anavi kristallar, o'ta go'zal. O'tayam go'zal. Orqasidanchi, orqasi kerak edi, orqasi, orqasi. Ko'tidan bitta shunaqa повторidan to'taq. Давай endi. Anamskay. Go'zal. Вообще shokolad. Oqchi. Давай endi bitta 10x mana shu joylariga bitta to'taq, bitta erkaklik qilchi. Qizillar nima bo'ldi? Ayirib yubordimi? Fioletovlar ham ketdi. Xo'sh, yaxshi. Давай endi, voy to'taq. Bitta endi billat pastga olib tushyapti-da yana, сука. To'xtatib qo'yaversammigina. Ay. Chatoq qildi-da shuni 4-5 qo'lchi. 4-5 qo'l bermay chatoq qildi-da, сука, silkitib qo'ydi. Oy, u qo'y, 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 unaqa qilma. Bitta erkaklik qil, to'taq. Voy, yaxshi. Yaxshi, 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 yaxshi. Davom etamiz. Sariqlar ham ketdi. Вообще go'zal. Qizillarchi. Yaxshi. O'ta ham go'zal. Oqlar ham ketdi. Так. Давай bitta повтор. Jonim, jonim, o'zimni jonim. Orqasidan berishing bor u. Mana, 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 manaqa qiladi, mana, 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 ana. Manochi, manoschi. Yaxshi. Fioletoviy. Sariqchi. Manaqa berishing kerak o'zi aslida. Ketding buyingni amiga qarab. Buyingni amiga qarab ketding-u. Manaqa ko'tidan ko'tiga, ko'tiga, ko'tiga ulash kerak edi. Bo'ldi do'stlar, to'ydim men. Endi to'ydim. O'ta ham go'zal. Bitta pachka плюс 25 million оборот imiz bor mana. Joninglar omon bo'lsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa do'stlar, mana ozgina qolyapti qarzim. Shu minuslarni yopdim. Yopgan kunim hech kim kutmagan darajada bitta sizlarga подписчик lar uchun bitta нормальный summa solib, nech pul yutsam ham hammasini shunday подписчик lar uchun bitta от души tarqatib yuboraman. Kuzatib boringlar.